2018lar yig'ish bandasiga emas. 2018da yurishni boshladi bu. 80 ga kirgan biz oshnalar yig'ib bo'lmayapti. Sochni ham бойка qilib oldik. Mahallaning eng so'nggi yangiliklarini mana sartaroshxonaga kelib bilamizda. Qayerga qarashyapsanlar? Qayerga qarashyapsanlar mahallada? Ikkita bola ushlab oldi maktabda oldida, qizlarni oldiga kelgan ekan. Hozir men gaplashib olay, keyin qilaman. Gapirish. Men Ortiq Rahimboy, hurmatli anavi maktabni oldiga keluvdim. Endi bu yerga abadiy qaytib kelmaslikka va'da beraman. Yana qaytib kelasanlarmi? Yo, вообще kelmayman. Qaytib kelsang nima qilaman? Ambulatoriyaga отмен qilasiz. Ko'rdingmi? Keyin safar ko'rinadi. Давай, бегом bilan zangilma. Ha, ko'zing yo'lamay o'lgin, Xonsaroyda fazo loyihasida uy olib beraman deyapman. Uka, somsa bormi? Yigit somsachi bo'ladi, qiz boyvachcha bo'ladi, qiz boyvachchaga erga tegib ketadi. Ha, mingillamasdan to'rtta go'shtli somsa ber. Bo'lar esbo. Voy. Bola ambulatoriyaga admin bo'ladi. Fireball.